Assalomu alaykum, hurmatli chorva xavsi obunachilari, YouTube chorva ishqibozlari. Bugungi sanamizda 22 aprel haftani shanba kuni mana. 2 dona unajin. Mashallah, ko'stimas. Mana. Bor, mana chiqarki. 2-inchisi. Xotimaga siz yetganini qaling. Mana 3-inchisi. 3'te sementalik, 2'te kunaca, 1'te bukaca vurdu ola. Bana hürmetli alın hacı. Bana maşallah. Bak ben kunaca bana. Mamlisi bukaca. 3'te. Neçə aylı bula? 5 aylı. 5 aylıdan. Orta ola mana. Kəkras. 5 aylı. Uşanda məmun 2 alasa qonacam, 1 2 qonacam, məmunisi bu qaça. Jolası bir joyğa satılar ekan. Niyyət qılıb, təşəb qoyub, mən 2 tənə sigir qılaman degan o kökələrimizəga tavsiya verəmiz. Ara bolu-bolu satılır, necə olur? Onaları ya. Daxolası 25 litr, ən kəmində 30 litr süt verən sigir bolları məmunlar. Mən bu qaça mana. Xolasi inshaalloh. Yaxshi. Yas, bu yoq qarang bu yoqni epringlar, qarang qarang. Mana o'rtoqlar. Kanalimizga mehmonlar, podpisasi tugmachasini bosib obuna bo'lish esinglardan chiqmasin. Manzilimiz Toshkent shahar Sobirahimovda joylashgan Golden Coring zavodining ichida. Xolasi. Mana. Mana jonivorlar. Mashalloh, ko'z tegmasin. Bularni aka nomer necha qo'yamiz? Hozir aka nomerdan qo'yaveramiz. Mana shular qonajillar yugurib yurganlar. Yurursiz, yurursiz o'sha uchog'i o'zi zo'r bo'lardi. Cho jonim. Ola qo'ying, cho orqalari ham baquvvat. Sechatdan bu anaqa qilaylik, qamib yuboramiz, bo'l. Ichida yuboram. 98lik bilan 360 31 35. 98lik bilan 360 31 35. To'g'ri? 31 35 raqamiga qo'ng'iroq qilsa, mana shunisi bu qacha. Mana qolgani mana ikkitasi qo'nadi. Onalari 25 litr 30 litr sut berayotgan sigiri borlar. Mana yolg'on yo'q. Mana mashalloh. Sekin qamab yuboramiz. Mana oldi taraf toza qoldi original sementali bollar. Ko'rib o'zingizlar baho berasizlar, xudo xolasi kelganingizda ham. Xud ekranda nima ko'rgan bo'lsangiz, xud shuni ko'rasizlar. Toqsa 360 31 35. Mana shu buqachaga 9 million. Qolganiga mana 2 ta qonajinga 8.5 dan so'rashdim. Uchalasi bir joyga bo'lsa, xudo xolasi yumshoq bitadi ishingizlar. Akamizga qo'ng'iroq qilib, bemalol bog'lanishingiz mumkin. Qozoqonlik sutlari konkretni ichgan. Oyligi 5 oy.